Murodjon, родной, sizni bilaman, yomon pismasiz a. Pulni yakka yakka оборот ga tiqib qo'yasizda, o'zingiz hech narsa bo'lmagandek yurasiz. Siz bopidan topdim, родной. Boshlang'ich to'lov 25% to'laysiz ekanda. Qolgan pullaringizni оборот ga tiqib qo'yib, oyma-oy to'lab yuraverasiz ekan. Voy voy, Murodjon, родной, bagajni qarang kattaligini. Оборот dan kelayotgan pullarni bagajga bosasiz. Dam olish kunlari oilangiz bilan chetidan bir pochkani sug'urib sayohatga ketasiz. Murodjon, родной, buni наворот larini qarang, наворот larini. Обогрев li мультируль, круиз-контроль, климат-контроль, хрусталь dan ishlangan скорость, холодильник, беспроводный зарядник, 360, nihoyatda ko'p ekan buni наворот lari. Bahor kelyapti, родной. Xonobodga oshnalar bilan chiqqanda Fazillar oshnangiz ham bemalol sig'adi ekan. Buni kengligini qarang, kengligini. Родной, mashinaga o'zi bitta baho bering. To'xtang, to'xtang. Agar videomiz yoqayotgan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Kimdir oshna vaynisi bilan shunaqa mashina olishda niyat qilayotgan bo'lsa, inshaalloh niyatiga yetkazsin. Agar ushbu videomiz yoqayotgan bo'lsa, Murodjonlarga jo'natib qo'yamiz. Murodjonlarga manzilni eslatib o'taman. Andijon shahar, 80 metrli ko'cha. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.